Assalomu alaykum. Mana Ural mototsikl запчасть ini so'raganlar bo'lsa, mana yaxshi, tiniq ikkita diskasi bor mana. Amortizator, распредвал. Tushgan joylari yo'q, tiniq. Yaxshi. Hop. Farasi. Hop, karbyuratorlari. Mana bu hali bir tarafida sal lufti bor, bilinar bilinmas. Bir tarafida umuman lufti yo'q. Zo'r val ochilmagan motordan chiqdi. Mana korobkasini so'raganlar bo'lsa, korobkasi mana. Заднийsiz uni, заднийsiz. Mana dinamo, mana reylasi, katushasi, mana gilza porshillari. Mana shular bor, sotiladi. Diskalari 200 mingdan, tiniq yaxshi diskalar. Farasi 100 ming. Распредвали 180 ming. Amortizatorlari 80 mingdan. Hop, o'qi 40 ming so'm. Vali 400 ming so'm. Karbyuratorlari 80 ming so'm jupi. Dinamo bilan korobkasi 350 mingdan. Gilza porshillari 250 ming. Relasi 80 ming. Mana kimga nima qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimizni yozib qo'yamiz.